Ha, u qiz bola emas u, ochuv. Bilasizlarmi, shunaqa dalbayob bolalar bor. Butun qiz zotini isqirtga chiqaradi. Qo'llarini mana bundoq qilib gapiradi. Ha, u isqirt, u iflos. O'zi bir ahvol, o'zi nimadirga o'tirib qolgan, o'zini eplolmay yuribdi, o'zini atmosferasidan kelib chiqib butun qiz zotini yomonlaydi shunaqa. Va o'ylayman-da, shularni o'zini ahli ayoli yo'qmikin, ana qarindosh urug'i bo'lsa ham xatab yoki ular ham shunaqamikin? Tushunmayman. Bunaqa insonlar bilan hayotda muloqot qilmanglar. Bularga 40 ta fakt bersangiz ham, bular baribir tan olmaydi. Aytadi-yu, 40 ta olimni bitta fakt bilan yengib qo'yasan. Bitta tupitsani 40 ta fakt bilan ham yedira olmaysan deb. Shunaqa-da bular. Eng isqirti bo'ladi. Vashshi muloqot qilmaydi bunaqa insonlar bilan. Ha, u qiz bola emas u, ochuv. Bilasizlarmi, shunaqa dalbayob bolalar bor. Butun qiz zotini isqirtga chiqaradi. Qo'llarini mana bundoq qilib gapiradi. Ha, u isqirt, u iflos. O'zi bir ahvol, o'zi nimadirga o'tirib qolgan, o'zini eplolmay yuribdi, o'zini atmosferasidan kelib chiqib butun qiz zotini yomonlaydi shunaqa. Va o'ylayman-da, shularni o'zini ahli ayoli yo'qmikin, ana qarindosh urug'i bo'lsa ham xatab yoki ular ham shunaqamikin? Tushunmayman. Bunaqa insonlar bilan hayotda muloqot qilmanglar. Bularga 40 ta fakt bersangiz ham, bular baribir tan olmaydi. Aytadi-yu, 40 ta olimni bitta fakt bilan yengib qo'yasan. Bitta tupitsani 40 ta fakt bilan ham yedira olmaysan deb. Shunaqa-da bular. Eng isqirti bo'ladi. Vashshi muloqot qilmaydi bunaqa insonlar bilan.